Ana do'stlar, bugungi videomiz burchlar haqida, yulduz turkumlari haqida. Mana shu quyosh sistemasi bo'ladigan bo'lsa, bu yer, bu quyosh. Masshtabi saqlanmagan, tushuntirish uchun xolos. Yer sayyorasi quyoshning atrofida aylanish orbitasi. Shu aylanish orbitasini tekisligi ekliptika deyiladi. Shu tekislik ekliptika. Yer mana shu tekislik bo'yicha quyoshning atrofida aylanadi. Shu ekliptika bo'ylab osmonda 12 ta yulduz turkumi bor do'stlar. Ular minglab yillardan beri odamlarga ma'lum do'stlar. 12 ta yulduz turkumi bor. Shu 12 ta yulduz turkumiga qarab odamlar bir yilni 12 oyga bo'lishgan. Bu narsa qanday sodir bo'ladi? Yer shari quyoshning atrofini aylanayotgan paytida bu quyosh osmondagi yulduz turkumlariga nisbatan harakat qiladi do'stlar. Mana yerdan qarab turgan bo'lsak, mana yulduz turkumlari bo'ylab harakat qilyapti osmonda. Hozir mart oyi do'stlar. Quyosh baliq yulduz turkumida turibdi. Yerdan qaraganimizda quyosh baliq yulduz turkumida turibdi. Endi yer sayyorasi quyoshda aylanish paytida quyosh yulduz turkumlariga nisbatan ozginadan chapga harakat qiladi. Mana ko'ramiz do'stlar. Sekin mana 1 hafta, 2 hafta, 3 hafta, 4 haftada mana qo'yga keldi. Endi quyosh qo'y yulduz turkumida. Yana harakat qilyapti, yana 1 oydan keyin buzoqqa kelyapti. Mana buzoq yulduz turkumida. Shu quyosh qaysi yulduz turkumida joylashgan paytida bo'lsa, o'sha paytda tug'ilgan odamga shu burch ostida tug'ildi deb aytiladi do'stlar. Hozir quyosh yerdan qaraganimizda baliq yulduz turkumida turibdi. Lekin o'sha aynan baliq yulduz turkumini biz kunduz kuni ko'ra olmaymiz, sababi quyoshning yonida yorqin, kunduz kuni biz bu yulduz turkumini ko'ra olmaymiz. Unda quyoshni aynan shu yulduz turkumida ekanligini qayerdan bilasiz degan savollar ham bo'ladi do'stlar. O'sha quyosh botgandan keyin botishi bilan birinchi bo'lib ko'rinadigan mana shu qo'y, buzoq yulduz turkumlarini ko'ryapmiz. Va quyosh chiqishidan oldingi oxirgi ko'rinayotgan qovg'a, mana bu tog' echkisi, shu yulduz turkumlarini ko'ryapmiz. Bu quyosh chiqishidan oldin, bular esa quyosh botishi bilan. Demak, o'rtasida shu baliq turganini bilish mumkin. Do'stlar, men o'zim buzoq burji ostida tug'ilganman. Bu may oyiga to'g'ri keladi. Hozir shu buzoq burji osmonda juda ham chiroyli ko'rinib turibdi. Shu burjda Yupiter sayyorasi ham hozir joylashib turibdi. Lekin mana bu quyosh may oyigacha hozir baliqda turgan bo'lsa, bir tomonga yer harakatlangani uchun birinchi qo'yga keladi, to'g'ri keladi. Keyin yana yer aylangani uchun quyosh o'sha buzoq yulduz turkumiga kelib qoladi. Hozir biz osmonda ko'rib turgan yulduz turkumiga quyosh kelib qolgani uchun biz buni ko'rmay qolamiz. May oyida buzoq yulduz turkumida quyosh bo'ladi. Biz ko'rmaymiz. Kunduzi quyoshning yonida bo'ladi. Sayyoralar ham barchasi quyosh sistemasidagi barcha sayyora mana shu yerda aylanish tekisligi shu ekliptikaga yaqin, hammasini aylanish tekisligi shunga yaqin. Shuning uchun hamma sayyoralar ham osmonda shu yulduz 12 ta yulduz turkumi bo'yicha harakat qiladi. Misol uchun shuni Yupiter deb tasavvur qilsak, hozir Yupiter osmonda shu buzoq yulduz turkumida turibdi. Buzoqda turibdi. Endi sekin-sekin harakat qilib bu tomonga harakatlanib ketyapti.